aytgancha, mebellar haqida gapiradigan bo'lsak, bu mebellar Mabrur mebellaridan ekan. Juda ham chiroyli, did bilan yasalgan va sifatga gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarga aytgan 7 ta xona uchun tikkan pardalarimizni to'liq obzor qilamiz. Qani ketdik. Bu asosiy zalimiz. Ko'rib turganlaringdek, klassika uslubida remontlar qilingan. Biz ham shu remontlarga moslab, klassika uslubidagi pardalarimizni tikib kelganmiz. Bu xonamizga teatralkalarimizdan foydalandik va ikki xil rangda kombinatsiya qilganmiz. Och tilla va молочный ranglarda. Bahramalarini ham bir-biriga uyg'unlashtirgan holda bahramalarimizdan qo'yib berdik. Juda ham chiroyli. Держатель bubonlarimizga e'tibor beringlar. Mana novinka держатель bubonlarimizdan Turkiyadan keltirilgan. Juda ham chiroyli, sifati ham вообще zo'r buni. Bo'ylari ham zo'r keldi teatralkalarimizni. Bu tomonda ham mana xuddi shu narsa takrorlangan. Bu oynamiz sal endi ensizroq. Mana bunga ham ikki xil ranglarda ishlatib, chiroyli ro'paraga tikkan pardalarimizni takrorlab tikib berdik. Juda chiroyli chiqdi. Bo'ylarini oling, zo'r kelgan bo'ylari. Teatralkalarimizni ham tikishga gap bo'lishi mumkin emas. Taxlamasdan taxlovlari zo'r chiqqan. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Mana. Juda ham chiroyli. Juda chiroyli chiqdi. Va shu bilan birgalikda bu zalimizni stoli uchun mana stoliga dasturxon tikib kelganmiz. 14 talik bu nimamiz? Stolimiz. Mana qaranglar, figurasi bor o'zini. Mana figurasi bo'ylab kelib, bichib, xuddi o'ziga loyiq qilib, qolipdek qilib tikib berganmiz. Mana ko'ringlar. Dasturxoni va klyonkasi, bahramalarimiz ham takrorlanmas bahramalarımızdan juda chiroyli chiqdi. Chetidagi krujvalarimiz ham turetskiy, mana bu ustidagilarni ham ko'ringlar. Juda ham chiroyli, vishivkali matolarimizdan foydalanib tikib berdik. Zo'r turibdi. Xonani yana ham ochib yubordi bu dasturxon. Endi keyingi xonalarni ko'rsataman. Bu xonamiz, mana kichik zalimiz, erkaklar uchun zal qilingan. Bu ham juda chiroyli chiqdi. Mana yorqin ranglardan foydalanib pardalarimizni tikdik. Bu pardalarimizni mana partiyalarimiz orasida mayda-mayda gulchalari bor, o'zidan chiqqan. Och tilla rangda, usti qismi молочный rangda. Bunga ham chiroyli держатель bubonlarimizdan foydalandik. Va mana bunaqangi applikatsiyali tullarimizdan qilib berganmiz. Juda chiroyli turibdi, bo'ylari ham zo'r keldi bu ham. Mana bagetlarni xonaga moslagan holda tanlab o'rnatib berdik. Endi ikkinchi etajda obzorga o'tamiz. Qani ketdik. Mana bu ikkinchi etajdagi holimiz. Ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli. Biz bu holimizga qora va молочный ranglardan foydalanib parda tikib berdik, chunki mijozimiz Instagramda ko'rib, xuddi shu modelimizni va xuddi shu ranglarimizni yoqtirishibdi. Biz bironta xonasiga qilib berishni o'ylab va holga qilishga qaror qildik. Holga juda ham chiroyli tushgan. Bubonlarga e'tibor beringlar. Qora va молочный rangda. Sochlari uzun, turetskiy, juda chiroyli bubonlarimizdan qilib berdik. Amerikanskiy korsajlarga qilganmiz va bleskli leon tullarimizdan foydalandik. Shunaqa chiroyli bu tullarimiz joyda yana boshqacha turadi, yaltillab. Mana o'zlaringiz da ko'rasizlar. Keyingi xonamiz qizlar xonasi bo'lib, bu qizlar xonasida ikkita oynasi bor, bittasi erkak va bittasi to'g'ri oynalarimiz bor. Ko'rib turganlaringdek, erkak oynamizga ham juda ham chiroyli qilib, fasonlarimizni moslagan holda tikkanmiz va tullarimizni o'rtasini mana mijozimizga qulaylik bo'lsin deb ochib berganmiz. Men har doim mijozni o'ylagan holda pardalarni ularga qulay bo'lsin deb sharoitlarini qilib beraman. O'rtasida ochish kerak bo'lsa ochib beraman, yopish kerak bo'lsa yopib beraman. Ularning fikrlarini ham inobatga olaman. Juda ham chiroyli chiqdi. Chetlaridagi mana bu setkalarni qaranglar va bahramalarimizni chetidagi portirlariga mana moslaganmiz. Qaranglar, birga bir bo'lib tushgan. Juda ham chiroyli chiqdi. Bu держатель bubonlarimizga ham e'tibor berasizlar mana. Hamma держатель bubonlarimizning sochlari uzun, original mana. Держательlari ham mana bu bubonlariga moslangan. Shunaqa zo'r turibdi. Tullarimiz jemchiqli tullarimizdan. Bu xonamiz o'g'il bolalar xonasi. O'g'il bolalar xonasi uchun pokrival va pardalarimizni tikib kelganmiz. Pokrivallarimizga e'tibor beringlar. Shunaqa chekkalarini qaranglar, plankalar bilan ishladik. Yostiqchalarimizni qanaqa chiroyli akkuratni qilib tikilgan. Juda ham chiroyli. Pokrivallarimiz qomalariga ham e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli, did bilan tikilgan. Bo'ylari ham zo'r turibdi. Shu bilan birgalikda portirlarimiz chekkalariga ham shu pokrivalimizdan foydalangan, plankalarimizdan foydalanib pardalar tikdik. Juda ham chiroyli. Choklariga gap bo'lishi mumkin emas. Har doimgidek bizda sifat birinchi o'rinda. Tullarimizga e'tibor beringlar. Bu ham novinka tullarimizdan.
portretlarimizga uyg'unlashtirib tunlarimizni tanlaganmiz. Juda chiroyli chiqdi. Bu xonamiz родительский spalniy xona bo'lib, qaranglar, shunaqa chiroyli qilib ranglarini podbor qilganmiz va aksessuarlarga e'tibor beringlar. Sasulkali novinka aksessuarlarimizdan foydalanib, portretimizni bittasini bo'g'ib qo'ydik. Juda chiroyli chiqdi. Bantufkalarini mayda-mayda qildik, ustki qismidagisini, tagidagini high-tech uslubida qilib tikib tashlab berdik. Bu pardalarni yuvish jarayonida mijozlarimiz ham bemalol o'zlari yechib, yuvib ishlatishsa bo'ladi, chunki biz shu o'zlari yuvishga qulaylik qilib tikib berganmiz. Tunlariga ham e'tibor beringlar. Mana juda ham chiroyli tunlardan Swarovski toshlari bor. Uzorlarini ko'ring. Shunaqa chiroyli turibdi. Bu uzorlar portretlarimiz uzorlariga ham juda zo'r bo'lib tushgan. Gilamlarga ham pardalarimiz mos keldi va xonani interyeridan kelib chiqqan holda o'zi asli bu pardalar tanlangan. Menimcha xonaga zo'r tushdi. Hurmatli Shahnoza pardalarni kuzatuvchilari, mana endi oshxonamiz obzoriga keldik. Oshxona haqida gapiradigan bo'lsam, oshxonaga har doim yechib yuvishga qulay bo'lgan, iloji bo'lsa dazmollamasdan ilinadigan pardalarni qilganimiz ma'qulroq, chunki bilasizlar, oshxona tez kir bo'ladi. Shunday yuvib, ilib qo'yadigan pardalar qilib berdik. Bu oshxonamizga yengil tunlarimizdan qilib berdik. Bu tomonimizda rakvinamiz bo'lganligi uchun bubon bilan bir tomonini yig'ib qo'ydik, suv sachrab ketmasligi uchun. Bubonlarimizga ham e'tibor beringlar, mana qora oq ranglarda buni biz mebellardan oldik, bubonlarimiz ranglarini. Har aytgancha, mebellar haqida gapiradigan bo'lsak, bu mebellar mabrur mebellaridan ekan, juda ham chiroyli, did bilan yasalgan va sifatga gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarga atmetka qilib qoldiraman. Narxlari ham haqiqatdan hamyonbop ekan. Kirib bemalol ishlarini ko'rib, zakaz berishlaring mumkin. Tezda qilib berishar ekan, juda ham ko'p cho'zilmas ekan. Aytgan vaqtlaringga, aytgan kunlaringga bu mebellar sizlarga xonadonlaringga o'z xizmatlarini ko'rsatib yetkazib berishar ekan. Oshxonamizning keyingi oynasi, mana erkak oynasi, bunga ham tul qilib berdik. Tulimizni o'rtasini ochib berganmiz. Bemalol mijozlarimiz ishlatishlari uchun oynani ochib, yopib ishlatish uchun qulaylik qilganmiz va plisilarga ham e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli turibdi. Plisilar, bu plisini qulayligi yorug'lik kerakli paytda ochib qo'yasiz, yorug'lik keraksiz paytda yopib qo'yasiz. Mana защитныйdan ham zo'r turadi bu plisilar. Hozir urfga aylangan bu plisi jaluzilar bemalol zakaz berib qidirishlaring mumkin. Bo'ylari ham zo'r keldi. Bu okean tunlarimizda yana bitta xususiyati bor. Buni yechib yuvganingizdan keyin dazmollamasdan ilsangiz ham xuddi shunday tekis bo'lib turadi. Dazmollash shart emas. O'shaning uchun bu oshxonamiz uchun dazmollanmaydigan pardalar qilib berdik. Mijozimiz qiynalmasliklari uchun. Bugungi obzorlarimizni ham sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqdik. Bu xonadonimizga tikilgan pardalar hammasi o'zimizning showroomimizda bor. Bemalol kelib, sizlar ham zakaz berishlaring yoki xarid qilishlaring mumkin.